Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Toshkentdan Rossiyaga ketadigan reyslarimiz bilan navbat taksi yo'lga qo'yildi. Xudo xohlasa 2,5 sutkada yetib olamiz. Kimdagim ketmoqchi bo'lsa, ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy biroq qilib yuboramiz. Narxlarimiz kecha kunduzda Moskvalarimiz, значит, 860 ming, Krasnodar 850 ming, Novosibirsk, Kazan, Ufa, Yekaterinburg, Chelyabinsk va boshqa shaharlarga boramiz. Qolgan ma'lumotlarni ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy biroq qilib olsangiz bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.